assalomu alaykum barcha barchaga bizni ko'rib turgan barchangizga assalomu alaykum deymiz bugun sizlar bilan aktrisa luiza rasulova hamda chilonzor oltinchi kvartaldagi starmed klinikasini rahbari hmm, ko'pchilik buni ko'rishga ulgurdi o'sha klinikani rahbari o'tkirbek ismoilovich bilan rasulova o'zaro mojaroga borib qolgan buni sababi nima buni sababi hozir sizlarga havola etadigan videoda videolavhada hammasi aks ettirilgan sizlardan iltimos qilardimki erinmasdan oxirigacha videoni har bitta detaligacha e'tibor berib ko'rishinglari iltimos qilardim har bitta o'sha yerda ketayotgan so'zlarga ahamiyat berishinglarn iltimos qilardim aktri ruuza rasulova hozirgi kunda umuman olganda o'zbekistonimiz butun dunyo bir qiyin vaziyatda turgan paytda oddiy xalqni yonini olib gapirgan ya'ni o'sha uch to'rt kundan beri ozgina mazasi bo'lmagani uchun o'sha klinika yaqin bo'lganligi uchun o'sha joyga oilaviy borishib kapelnisa olishayotgan ekan ukol olayotgan ekan o'sha ukolni şey, bitta hammasi o'zidan xullas u yerga borganda faqatgina hamshirani yordami kerak bo'ladi to'rt e, kun davomida ular o'n besh ming so'm kapelnицаga yonboshdan bitta ukol besh ming so'm umumiy hisobda yigirma ming so'mdan uch kishi oltmish ming so'm pul to'lab ukol olib kelishayotgan ekan o'sha doktor qilib bergan назначенияga qarab va beshinchi borgan kuni birdaniga osmondan tushgandek o'tkirbek ismoilovich ismli shaxs ya'ni doktor rahbar o'sha klinikani rahbari narxini sun'iy ravishda oshirgan bir yuz yigirma besh ming so'm bo'ladi bir kishiga degan albatta aktrisa luiza rasulovaga bu pulni to'lash muammo bo'lmaydi sababi endi ko'pchiligimizga tanish aktrisa menimcha unga muammo bo'lmasligini ko'pchilik yaxshi tushunadi chunki uni o'zini topish tutishi yaxshi lekin topish tutishi yaxshi bo'lmagan oddiy xalq nima qiladi u yerda to'polon bo'lgan hamshirani otasidan onasidan so'kishgan nimaga sen narxni oshiryapsan deya hamshira ikki kundan beri u bechora hamshira ikki kundan beri uyga ham bormasdan <laughs> круглосуточно hattoki uxlamasdan ishlayotgan <laughs> <laughs> ekan ana o'sha hamshiraga borib gap olgan kezlarida u aytdiki o'sha klinikamiz rahbari shu gapni aytdi men bu narsani bilmayman deb bechora hamshira yig'lagan voqealarni esa sizlar hozir men sizlarga havola etmoqchi bo'lgan video orqali ko'rib o'zinglar xulosaga kelinglar ommabop va hammabop kanaliga obuna bo'lishni esinglardan chiqarmanglar va albatta ushbu video tagida izoh kutaman sizlardan siz nima degan bo'lardingiz bunday holatga albatta sizlarga yaxshi kayfiyat tilab ommabop va hammabob kanali rahbari jo'rabek <laughs> yakubov hammangizga yaxshi kayfiyatlar tilayman marhamat videoni <laughs> uh, yes, uh, ko'rishinglar mumkin у вас бумажка есть печать qaror chiqqan haqidabeshinchi kundan beri konferensiya qolgapmiz Уста одан ке крок бешмин, и ям башке бешмин дан, или бешмин тодат, Почему я ему буду снимать? Брызги грома бешмин, да я печатли главрач карьян, я кистармач баму. Есть, да, у вас, у вас такой закон? Позвал сюда? Кто позвал? Куда позвал? Сюда. Мы каждый, мы каждый день, мы уже пятый копейницу. день приходим сюда, капельницу а. Да. берем. А что вы уходите? Харарий зап келеп корсатин. assalomu alaykum azizlar mana bugun o'n yettinchi Mana soat 21:48. Mana qirq starmed klinikasida xonadaman palatada капельница olyapman besh kundan beri kапелница olyapman bugun beshinchi kun har bitta капельница o'n besh ming so'mdan yon yonboshga 5 ming so'mdan уkoл qilishar. bugun menga qanaqadir direktormi uпprавляющий kelib 125 mingdan bitta капельницаni qilib qo'yibdi hozir mana капельницаni olamiz e'tirozimizni aytamiz bo'lmasa video tegishli joyga yetib boradi nima bizani shuncha xalqimizga xizmat ko'rsatish mana shunaqami xohlagan odam yangi mansabga kelib xolaga narxini qo'yib olaveradimi o'n besh mingdan qo'yiladigan bitta капельницаni 125 ming qilib qo'yishgan bu 10 barovardan ham ko'p

ha mana dedin demak обhий ikki yuz ellik ming deizha yo' unday bo'lmaydi yo'q shunaqa dedi menga bir yuz yigirma bech mindan to'lab ismi nima guoaca hozirgi o'zgargankim hozir mana kirdiku qochib ketdi video olayotganda nima ismlari o'tkir ismoilovich o'tkir ismoilovich nechi kundan beri guvoрachla ular guvorahemas direktor zam direktori nechi kundan beri unaqa qonuni yo'q edida yangi keldi dedinizu nechchi kundan beri direktor ularyo'q u oldin boshqa joyda ishlagan hozir endi bizga kelanm qachon kelganlar bir oydan o'tdi. bir oydan beri endi endi qilyapti shunaqa bir ming bugundan janjal bo'lyaptiakgar <laughs> <laughs> man bugun ham uxlamaymiz hali ertalab yana boshlanadi to'rtdan ular keladi opabiutdanerianaqa bizaga aytiyapti kapelniца bir yuz yigirma besh ming bo'libdi biza уже besh kundan beri капелница olyapmiz o'n besh mingdan yonvoshga besh mingdan anaqa ukol olyapmiz hozir o'tkir birboloyevich kirib hamshiraga aytibdi har bitta bemordan bir yuz yigirma besh mingdan olinglar debman bilmayman manga fari yo'q mnomanar olmanet Menga men olur Menga nima farqi. Tolabjon. Nima deb tushuntirayman ham. Men prosvozi ko'rsidan bo'ldim. Yo'q, hop, men surlaman. Endi kim girmir? Yo'q, prosvozi qon to'g'ri. Vazirovlar kerak bo'ladi. Men uzr o'sha masalani kim hal qiladi biy ertaga glav vrachga kelasizlar ukol qilma bir yuz o'ninchi xonada o'tkir ismoilovi eshigiga man uni videoga qayerdan chiqdi u zakon bir yuz yigirma besh ming kapelnitsa qo'yar ekan dog'ridan ham qimmatku qani sog'liqni saqlash vazirini qo'li bormi yoki imzosi bormi Bizlarni aybimiz yo'q bu yerda u glaв врачh glav vrachlarmi yoki kim ha zам direktor ana o'shalarga borib qancha gapingiz bo'lsa o'shalarga gapiring Biz ham Men sizga hech narsa deayotgan ain siz o'zingiz ham ko'rdingiz-ku, biz 4 kundan beri qatnab 15 mingdan капельница 5 mingdan yon yonboshgabitta siz emas biz o'zimiz ham hayron qolyapmiz hammasiga kamerani o'chirmayman nimaga o'chiraman kamerani вас кто позвал сюда я навиде кто-то должен пациентов звать, что ли? Mm -hmm. Лечение It, олажь, это, это, О, дам, это, это частная, частная клиника. А почему вы убегаете? Мы, мы, а козу... мы почему убегаете? Вуше, а, У а вас есть Давайте курсы ты. мы yoki yokibeor bemorlar sizdan so'rab kelish kerakmi yoki sizlar chaqirib olishinglar kerakmiя буду кричать вын sizni muomalangizga yarasha muomala qila a nimaga qochib ketyapsiz yurglaring yuringlar hop ko'rsating o'sha qog'ozingizni kim chiqargan qonun и nima prezidentimiz kecha qaror chiqarganlar даже koronavirus bilan kasallangan odamlarga tekin muolaja ko'rsatilsin degan tekin muolaja да koronavirus bilan kasalaan ko'rsating manga qog'ozingizni aytib ketdingizb sizlar koronavirus bilan chalinganmisizlar man tekin deyotganim yo'q man besh kundan beri olayotgan narximda to'layman deyapman o'zbekmisiz o'zbekmisiz toiq voy u uchta telefongao конечно ikki marta kelib yulduz bo'lib ketarkanman да звезда bo'lib ketasiz особенно mani instagram نعم، пожалуйста chiqinglar demang Biz hozir muolaja oldik siz bolnitani bo'shatib qo'yishingizga bo'ldi qonuningizni ko'rsating ko'rsating varoqda biza chiqib ketmaymiz meni onam yotibdi Meni onam yotibdi mana ham yerda hamshiralar yig'layaptiyu odamlar нападение qilayotganidan siz bir yuz yigirma besh ming chiqarib qo'yganingiz bitta kasal yotibdi yaxshilab olinglar olaam kasal yotibdi. bo'ldi mana sizni oldik familiyangizni ham xonangizni ham oldik siz bilan ko'rishamiz.

Mana, astarmeni ichi bu bir yuz o'ninchi xona shu matkuliyev o'tkirbek ismoilovichquloq quploqmi